Xonali uyimizda Yunusobod 12-kvartal shunda Metro Turkistonning oldida. Lokatsiya infrastrukturamiz zo'r. Shu uyimiz 3-etajda joylashgan 4 etajli bino 67 kvadrat metr. Narxiga keladigan bo'lsa 66.500 AQSh dollarida sunnatli kelishiladigan joylari bor. Shu lokatsiyada shu 3 xonali zo'r narxda tezda shoshilib aloqaga chiqib kelib baraka qilib olib ketaverasiz. Xo'p, qarang, uyimizdagi podyezddan kirish eshigimiz, kattagina to'rt burchak prixoshka, hamon tualetlarimiz alohida, xonalarimiz alohida va bu yog'imizda hojatxona, bu yog'imizda bizda hammom. Remontiga mehr berib qo'ysangiz, mazza qilib yashaysiz. Shunga ham narxi shunaqa arzon bo'ldi. Bu yog'imizda esa bizda detskimiz, akvariumlarimiz bor. Bu yoq ikkinchi xonamizda bizda spalnimiz bo'ladi. Spalnimizning diametri 315 ga 520, 17 kvadrat salkam bo'lib ketyapti. Keling, uchinchi xonamizda esa zalimiz bo'ladi. Zalimizda balkon bilan oraliq ochilgan, uzunasiga 7 metr bo'lyapti. 10 tarafga kiradigan bo'lsa, biz o'sha oshxonaga kiradigan bo'lamiz. Stroyni kuxonniy garnitura. Ozgina 4-5 ming xarajat qilib, chiroylikgina uy qilsangiz bo'ladi. 66.500 kelishiladi Metro Turkistonning oldida. Yunusobod 12-kvartal. Telefon raqamlari sanada aloqaga tezda chiqaverasiz.